Nag'zushmo Buxoro, tayyormisizlar? Instagramda обой larni доставка qilish so'rayotganlarning ichida eng ko'pi buxoroliklar edi. Shuning uchun 10 ta 15 ta rulonni emas, biz balki bir furani Buxoroga aksiya qilib jo'natmoqdamiz. 18 dekabr kuni Buxoro shahrida aksiyamizda ushbu турецкий супер мощь обой larimiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, bu обой larimiz супер мощный. Do'stlar, ushbu ajoyib bo'lgan супер мощный dizaynlarini ko'rishingiz mumkin. Bemalol yuvib, artib tozalab bo'ladigan обой larni hammasi faqat 10 kun aksiyamizda. Turkiyadan boshqa Ukrainada ishlab chiqarilgan Legrand обой larimiz ham bor. Ushbu juda ham dizaynlari ajoyib bo'lgan супер мощный обой larni mana, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Ushbu супер мощный обой larni bemalol yuvib, artib tozalasa bo'ladigan, Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan Ukrainaning Legrand обой lari endi Buxoroda 18 dekabrdan 28 dekabrgacha Buxoro viloyatiga aksiya e'lon qilganmiz. Ushbu aksiyada siz ushbu супер мощный обой larni hech qayerda yo'q bo'lgan narxlarda xarid qilib qolish imkoniyatiga egasiz. Buxoroga Injabek. Alo, Buxoro! Buxoro! Legrand Home sizni kutmoqda. Let's go.